Hozir biz mana shu posolstvoga xabar qildik. Posolstvo ishimizni to'liq ko'rib chiqmayapti. 15 kun oldin ariza yozganmiz. Arizalarimiz hali bir qo'limizga tegan yo'q. Nima holat bo'lyapti, biz tushunmaymiz. Sankt-Peterburgda baliq zavodida ishlayotgan 40 ga yaqin o'zbek muhojiri pasportlari olib qo'yilgani sabab vataniga qaytib keta olmayotganliklarini aytishmoqda. Assalomu alaykum O'zbekiston davlat xodimlari. Mana bizi o'zbek xalqimiz tirikchilik uchun bolachaqa baqaman deb kelgan bu yerga. Mana bu akamizni bir hafta 10 kun oldin xabar berdi, dadasi yiqilib tushib o'lim holatiga kelgan holatiga iltimos qildi, qo'yib yuborishmadi buni. O'ldi ham qo'yib yuborishmadi. Rossiyaga qarshi sanksiyalar va rublning qulashi ko'p millionli mehnat muhojirlarining daromadlarini keskin kamaytirib yubordi. O'zbek muhojirlari Rossiyada ishlashdan endi ma'no qolmaganini aytishadi. Oilalari ta'minoti va xarajatlari uchun pul topish imkoniyatining yo'qligi sabab ular endi O'zbekistonga qaytishga ahd qilishgan, lekin qaytib ketisha olmayapti. 3 kunmi, 4 kunmi qolib dada o'tganing ana hujjatimni so'rasam berishmadi. Pasport ularda. Pasport ularda bir oyda. Shuning ichida mana ukamiz bu yerda kelgan, opamiz, ayam. 21 kishi kelgan. Mana aka, sizga qancha bo'ldi kelganingizga? Meni kelganimga 5 oy bo'ldi. Aha. Hali patent chiqarishmadi. Aha. Aldab yuribdi ana mana deb. Ketaman desa qarz chiqaryapti. 5 oydan beri ishladingiz. Men o'zim yo'l kiraqib kelganman, ishladim. Lekin hozir ketaman, dokumentni bersam, dokumentni beraveraman. 10 ming qarz chiqarib qo'ydi. Ularning iddaosicha ish beruvchi har birining bo'yniga qarz ilib, pasportlarini olib qo'ygan. Bu o'zbekistonliklar Sankt-Peterburgdagi Baltiyskiy Berek baliqchilik korxonasida ishlab kelishgan. Ularning ba'zilari Rossiyaga O'zbekistonning Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi orqali kelganliklarini aytishadi. Ayrimlari O'zbekistondagi xususiy shirkatlar orqali Rossiyaga kelgan. Ammo kelganlardan keyin va'da qilingan oylik berilmagan. Lekin hammaga qarz oldindan kelib, o'zini cho'ntagidan o'zi puli bilan kelganlarda ham pasportini olib turib, bo'yniga qarz ilib qo'yapti. Biroq ishlab bu yerda monopulni oldim, men mancha oylik oldim degan norozi bo'lgan insonni o'zi yo'q bu yerda. Biz pasportlarimiz qo'limizga tegishini, o'zi mulkimizni o'zimizni qo'limizda bo'lishini, bizga haqqoniy adolat ko'rilishini xohlaymiz. O'zbekistonliklarni Sankt-Peterburgdagi Konstantin shirkati ishga yollagan. Shirkatning Grigoriy ismli xodimi ozodlikka ularning aviabiletlarini olib bergani, yotoqxonaga joylashtirgani, ovqat bilan ta'minlab kelgani, shu qarzni to'lashsa, pasportlari qaytarib berilishini aytmoqda. Samolyot, registratsiya, patenti, медкнижки, полностью ПЦРТ, этот тест оплачивали. Все полностью, там в пределах 60-67, что ли. Если вот эти деньги оплатят, они все нормально будет, ну, да? Да, конечно, какие проблемы могут быть. Да, да, конечно. Ammo mehnat muhojirlari ish beruvchini oshig'ich qarz chiqarib, ularni kechiga to'siq yaratayotganlikda ayblashadi. Biletni narxini aytish desam 36 ming so'mlik biletda ketdi. Lekin hali shu kungacha rubl 36 ming rubl, 36 ming rublga hali bilet chiqqan yo'q O'zbekistonda. Migratsiya bo'yicha yuristlar o'zbekistonlik muhojirlarning hujjatlari olib qo'yilib, erkinliklari cheklangan holatda majburan ushlab turilishi inson huquqlariga zid ekanini ta'kidlashadi. Endi biz ko'proq mehnat muhojirlar bilan ishlaymiz. Juda ham ko'p bizni vatandoshlarimiz bizga ish haqini vaqtida ola olmasligidan, ularni aldab ketganligidan shikoyat qilishadi. Endi bu narsa ham shu huquq madaniyat bilan bog'liq narsalar, ya'ni Rossiyadagi ish beruvchilar afsuski shunaqangi mehnat munosabatlarini rasmiy olmamaslik, ya'ni mehnat shartnomasi tuzmaslik, o'zi shartnoma bilan ishlamaslik, vaqtida oy haqini bermaslik, mehnat qonunchiligiga amal qilmaslik bilan juda ham ko'plari shunaqangi qonunni buzishadi, chunki bu narsa o'sha Rossiyadagi ish beruvchi shu yerdagi huquqiy madaniyat bilan bog'liq masala. Bizga murojaat qilib turgan muhojirlarimiz, vatandoshlarimiz muammosi shu bilan iborat. O'zbekistonning Sankt-Peterburgdagi konsulxonasi vakillari bir hafta ilgari muhojirlar bilan ushlashgan. Konsullik qiyin vaziyatga tushib qolgan o'zbek vatandoshlariga pasportlarini qaytarishda yordam berishlarini va'da qilgan. Lekin hozircha mehnat muhojirlarining muammolari to'laligicha hal etilganicha yo'q. Konsulstvo bu yerga nima ish bajaryapti? Murojaat qilsak, o'zi endi prezidentimizni o'zlari alohida ta'kidlab o'tdilar. Migrantlar bizni fidoyi farzandlarimiz deyapti. Bu yerga endi posolstvo bizada ishchimiz bo'yicha mana bunaqa vaziyatlarga yordam ko'rsatish kerak. U naborot bular taraf bo'lib turib, kerak bo'lsa kredit olib turib, to'lab ket qarzingni deb aytyapti. U qarz bizda qarz bo'lishimizga sabab, bizga ish topa berolmagani uchun firmani o'zi aybdor bo'lishi kerak bu yerda. U chunki firmada o'ttadagi kontraktni bajara olmayapti.
Şunga biz sizden adalet talep kılamız.